burgut tog'da ulg'ayadi 5 kitob 23 trek hamdam fattoh norqulovich bilan 50 ga 50 kelishgandi demak keltirilgan jomadonlaridan biri uniki bo'lishi kerak hozirgacha u pul to'la jomadonni olmoqchi edi yigitlari ikkinchi jomadonda tilla kumush borligini aytishgan edida mana bu xabardan keyin ikkilanib qoldi pul o'zida keragidan ortiq bemalol puldan yopinadigan ko'rpa tiktirsa ham bo'laveradi biroq u ahamiyatini yo'qotgan ekan hamdamga umuman kerak emas fattoh norqulovich yuvinib keldida chorpoyaga chiqib o'tirdi shu zahoti xotini qovurilgan to'rtta tuxumni uning oldiga qo'ydi aka dedi hamdam juda uzoq qolib ketdim ketishim kerak to'rtta ro'zg'orim borligidan xabaringiz bor tushunaman senga ham qiyin yo'q joydan boshingga tashvish orttirib olgansan bularning bittasiga odam zo'rg'a chidaydiyu to'rttasiga o'lib qolmaysan ham dedi fattoh norqulovich aka siz bilmaysizda ilgari ikkita qilganimda kunnora uyda janjal edi lekin to'rtta bo'lgach birortasi ham janjal ko'tarmaydi qaytanga qo'rqishadi xullas to'rtta xotindan ham hikmat bor ekan hisob kitobni qanday qilamiz kelishganimizda di fattoh norqulovich og'ziga nonni soldi tushunishim bo'yicha bitta jomadonlarinning yarmini ikkinchisining ham yarmini olaman shundaymi to'g'ri lekin sen ana pul bu pulli jomadonni olib qo'yaver yo'q bunaqasi ketmaydi deya iljaydi hamdam o'zingiz pul barg xazonday bir narsa bo'ladi dedingiz shunday ekan qog'oz pullaringizni nima qilaman fattoh norqulovich kuldi hamdamjon bu gapni men aytdim men darrov ilg'adim lekin odamlar hozir shokda to'rtta xotiningizni to'rtta hovli olmaysizmi toshkentdan kerak bo'lsa sakkizta oling qamchini bosish kerak bunday paytda nega unda o'zingiz o'sha pullarni olib qolmayapsiz mening uylarim tiqilib yotibdi men boshqa biror nima olaman baribir kelisholmadik aka ke, ikkita jamadon ikkiga bo'linadi gap yo'q lekin ular xavfsizlikni nima qilamiz bilmadim gap bunday siz xotinlaringizni olib keling biznikiga turib turishadi hammasi bitta joydami ha nima qilibdi bitta joyda tura olmaydi ular uchinchi jahon urushi boshlab yuborishadi dedi hamdam xiringlab kulib mayli ixtiyoring o'zingda deya fattoh norqulovich shosha pisha nonushtasini tugatib uyga kirib ketdi va darro ikkita jomadonni ko'targancha chiqdi ikkisini ham chorpuyaning ustiga qo'ydi ochdi ko'zni quvontiradigan holat ammo fattoh norqulovichning qiyofasi tund edi buni hamdam darro sezdi aka mabodo sizga og'ir botayotgan bo'lsa men olmayman dedi hamdam ham qovog'ini osiltirib yo'q nimalar deyapsan men mana shularni deb qizimdan ayrilib qolishimga sal qoldi ana shunga biroz kuyinib o'tiribman sen menga e'tibor berma qancha xohlasang shuncha ol deb fattoh norqulovich burnini tortib qo'ydi hamdam oldi ammo o'zining nazarida insof qildi chunki yarmidan ozrog'iga qanoatlandi keyin yigitlarini yig'ishtirdida ikki kundan so'ng kelajagini aytib ketdi roza norozi edi u hamma xatti harakatlarni kuzatib turgandi shuncha boylikning yarmidan birdan ayrilib qolayotgani unga og'ir botdi va hamdam ketishi bilan erining yoniga yugurib kelib nega bunday qildingiz axir bularni yig'ib terguningizcha oz muncha ter to'kkanmisiz dedi ochqovoqsan xotin ochqovoq agar shu yigit bo'lmaganida edi bu boyliklarni qaytib ko'rmasding uyingda haliyam uxlayotgan qizingni ham ol bularni ko'zimdan yo'qot deya fattoh norqulovich ikkita yostiqni qo'ltig'ini ostiga qo'yib yonboshladi moskvada janjalning boshlangani yaxshi bo'libdi ammo baribir kimsa moliya vaziri o'ldirilgan butun boshli ittifoqning moliya vaziri bu kichkina gap emas ayniqsa o'ldirilgan odam kim ekanligini hisobga oladigan bo'lsak ahvol judayam og'ir ular baribir aybdorlarni topishadi keyin gitterning ham haddi sig'magan ishni qilishadi demak qarshi tura olishim kerak kuch kerak menga atrofimda ishonchli odamlarim bo'lishi kerak birgina hamdam kamlik qilib qolishi mumkin kamlik kamlik deya haylovdan o'tkazdi fattoh norqulovich uning uchun dunyo judayam tor ko'rinib ketdi go'yoki butun dunyoda birgina uning uyi borki qayerdan turib qarasang uning imorati ko'rinadiganday edi sabina keldi kelib dadasining yonginasiga o'tirdi fattuo norqulovich qizining sochlarini siladi keyin unga bundan buyog'iga qizim juda ham ehtiyot bo'lasan iloji bo'lsa uydan chiqma hozir zamon buzilib ketgan juda ham buzilgan payti it egasini tanimaydi xo'pmi dedi ada siz nima desangiz shu to'g'risini aytsam bundan buyog'iga jahannam olovida yonsam kerak deb o'ylagandim aytgancha sizga teginishmaydimi deya jovdirab otasiga qaradi sabina meni nima ham qilishardi men uyimda ekanman darvozadan birov beruxsat kirolmaydi o'zimning hammadan zo'r adajonim bo'ldi endi choyingni ichib ol shoshma oying ikkalangni dala hovliga jo'natsamchi yo'q yo'q adajon u yoqlarda odamlar judayam oz men qo'rqaman o'zi lekinchi adajon ne'mat akamni bekordan bekorga o'ldirib yuborishdi bechora hech nima qilmagandi hatto qattiq ham gapirmagandi deya boshini egdi sabina chunki u ne'matni sog'inayotgan va ich ichidan entikib ketayotgandi bir paytlar endi bo'yi yetganida xolasi madina biz qaynoq qonlilarmiz boshqalardan ustun tomonimiz ham shunda istagimiz nihoyatda katta ammo ming afsuski buni doim ham hammaga ham aytolmaymiz degandi ne'mat o'lganiga necha kun bo'ldi axir u qiynalyapti ku lekin bu to'g'risida qanday qilib ota onasiga aytsin ha u mening nihoyatda ishonchli odamlarimdan biri edi hozir aynan kerak bo'lib turgan payti biroq u o'ldi qaytib tiriltirib bo'lmaydi shuning uchun ham ko'p kuyinaverma qizim dedi fattoh norqulovich ada pulimiz ko'pmi so'radi kutilmagan sabina nima eydi qizim bilgim kelyapti da ko'p bilsang a avval ham aytgansiz bu gapingizni yosh bolaemasmanku shunga qarab ish qilaman o'qishim bo'lmadi hayotim bo'lmadi endi biror nima qilishim kerak xo'sh nima qilmoqchisan moskvada odamlar rosa g'imirlab qolishgan bir nimalarni bir joylardan olib kelib sotishyapti odamlarning og'zidan turkiya xitoy degan so'zlar tushmay qolgan shunga yo'q hech qachon so'rama o'zi seni moskvadan olib kelishim qanchaga tushganini bilasanmi undan keyin bizga pulning umuman keragi yo'q topganlarimni mayda chaynasang 7 pushtinga yetadi Zeriki bular o'larkanmanda deya sabina o'rnidan turdiyu chopqullab uyga kirib ketdi fattoh norqulovich qizning ortidan alam bilan qarab qoldi bechora qizning baxtsiz ekanligidan o'zini aybdor his eta boshladi sabinaning parvoyi falak edi qisqa muddatda boshidan o'tkazgan qiyinchiliklarini og'ir kunlarini unutgandi umuman olganda u qiyinchilik ko'rmagan ham faqatgina o'lim sharpasigina uni qo'rqitgandi andrey zelenskiy bular juda ajal farishtalariga o'xshashardi har lahzada joningni olishga tayyor edi ammo endi ular oradan olib tashlangach sabina yana yorug'likka ya chiqib olganday bo'ldi mana to'yib uxlagandi darrov zerikib qoldi endi o'ziga birorta xushchaqchaq mashg'ulot topish kerak yoshlardan o'g'illar qizlardan iborat mashg'ulot u o'zini yumshoq o'rniga tashlaganidan so'ng shular haqida bosh qotirdi birdan xayoliga laziz keldi bechorani abgor bir ahvolda tashlab ketgandi hammasiga albatta firdas sababchi uni sevdiyu bechora lazizni rasvo qildi aslini olganda sabina unga tegib olmoqchi edi latta bo'yni bo'sh bola qayoqqa yetaklasa ketaveradi demak uning keyingi hayoti ham lazzatda o'tadi chunki puli ko'p hali ham bo'lsa kech emas uni topaman sho'rlikkenani boshini silayman alkash bo'lib qolgan bo'lsachi o'zi shundoq ham piyanista edi boshimni qotirmayman ammo firdavsni topib qasdimni olishim kerak bunda menga arslon yordam beradi adashmasam andrey hozir arslonning kuchayib ketganini aytganday bo'lgandi demak u menga yordam beradi deya xayolidan o'tqazdi qiz va o'rnidan turdida shkafining yoniga bordi voy voy ellikdan ortiq ko'ylagi bor azob tanlash azob chunki ko'ylaklarning hammasi zo'r hammasi zamonaviy shuning uchun ham izgina qiynalib ketadi pushti qizil yashil ko'k shim yubka futbolka yana har bir kiyimiga mos keladigan oyoq kiyimlar bo'ldi tamom hammasini o'rtoqlarimga tarqatib yuboraman boshqalarini sotib olaman aytgancha tuzukroq o'rtog'im ham yo'qda bor laylo bor munis bor nozima bor yana ikki uchtasi bor lekin ularni jinim suymaydi qanaqangidir hammasi pismiq g'iybatchi to'xta oralarida nozima ancha yaxshi xuddi menga o'xshab yerga tegib chiqqan boshi ochiq bir marta o'zi qaysidir zavodning direktori bilan topishib olgandi oralarida romantikechilardan biror o'ntasi bo'lib o'tgan emish ayni menbob u yugurgilab telefonning yoniga bordi raqam terdi simning narigi tarafida go'shakni darrov ko'tarishdi nozimmaning onasi ko'tardi ovozi qandaydir xirildoq uning sabina nozimani so'radi kimsan dedi ayol dag'allik bilan o'rtog'iman sabina ha uning oxirgi paytlarda negadir o'rtoqlari ko'payib qoldi bechoraning boyligining isini oldilaringmi deyman voy xola nega bunaqa deysiz men garkomning qiziman iya shunaqami ming bor uzr qizim o'z oxirgi paytlarda qayerdagi qalang'i qasang'irlar rosa bezovta qilishayotgandi hozir chaqirib beraman sabina boshini chetga burib uf dedi nozima ko'p kuttirmadi darrov go'shakdan qo'ng'iroqday ovoz keldi namuncha xuddi o'lib qolganlarda yo'qolib ketding jonim dedi nozima salomni ham unutib voy o'rtoqjon moskvada edimku seni rosa sog'indim kecha kelgandim bugun zerikdim bir ko'rishmaymizmi ko'rishamiz skverning yonida zo'r restoran ochilgan alohida kabinalari ham bor juda yaxshi men hoziroq kiyimlarimni almashtiramanda qushday uchib boraman faqat o'rtoqjon meni ko'p kuttirmasdan tezroq kelgin bo'ldi men munisga ham aytib qo'yaman ertalab u bilan gaplashgandim eri ruxsat berarmikin qanaqa er erining allaqachon orqasiga tep borgan unda uni ham chaqir ko'rishguncha sabina go'shakni qo'ydi va yana shkafining yoniga bordida ko'zini chirt yumib ichkariga qo'lini cho'zdi birinchi qo'liga tekkan ko'ylagini oldi pushtisi ekan aftini bujmaytirdi keyin jinsi shimi bilan oppoq futbolkasini tanladi u hovliga chiqqanida fattoh norqulovich chorpoyada oyog'ini chayla qilib yotardi qizini ko'rdi-yu, birdan o'rnidan turib o'tirdi ha qayoqqa men senga hech qayerga chiqmaysan demaganmidim dedi qovog'ini osiltirib ada o'rtoqlarim bilan ko'rishmoqchiman skverda yangi restoran ochilibdiku o'sha yerda rosa zerikib ketyapman deya erkalandi sabina zerikishing seni yo'qotishimdan afzal shundoq ekan hech qayerga bormaysan o'rtoqlaringni uyga chaqir xohlasang kechasi bilan o'tir muzikaning eng balandiga qo'yib o'tir uf ada shunaqa qilmang yuragim yorilib ketadi qayerda o'tirishimizni aytdimku juda ishonmasangiz odamlaringizdan birortasini ayting borib qo'riqchilik qilsin bitta odam nima bo'ladi ajalning og'zidan kelganingni esingdan chiqazma karuyga sabina jahl bilan yerni tepdi so'ng uyga kirdiyu dardini onasiga dasturxon qildi ro'za hovliga chiqib ko'z yosh to'kdiyu erini ko'ndirdi sabina qushday yengil edi qandaydir baxtlida edi ham erkaklar yeb ichishlar hamma hammasi joniga tekkan endi o'rtoqlari bilan mazza qilib g'iybatlashadi borgandan keyin qolgan qizlarni ham chaqiramiz pismiq bo'lishsa ham mayliga deya ko'nglidan o'tkazdi u sabina taksidan tushdida atrofiga bir qarab oldi keyin nikohi bilan nozima aytgan restoranni qidirdi topdi shundoqqina yo'lning chetida ekan jilmaygancha endigina shu tomonga yura boshlagan edi hamki ortidan qadam tovushi eshitildi nahotki ortimdan tushgan bo'lishsa deya xayolidan o'tkazdi shu ondayoq birdan yuragi shuv etib ketdi abdulatifning laqabi qulfbuzar edi bundan yigirma besh yil muqaddam o'tirganida mixaildan rosa saboq olgandi aristonlar mixailni mosha deb chaqirishardi bir safar abdulatif undan laqab ham emas boshqa qandaydir ism bilan ham chaqirishadimi deb so'raganida u qo'lini siltagan javob bermagan mosha qari edi aytish mumkinki yoshini yashagan oshini oshagandi u o'lishidan to'rt yil burun qonundagi o'g'ri alekseyga o'n ming bergandi tullak laqabimni o'zgartir mening asl ismim moysha yahudiycha ism meni shunday deb atanglar deya iltimos qilgandi alekseyga u paytlarda birovning ismini o'zgartirish pista chaqqanchalik edi bugundan moyshasan dedi u pulini ko'rgach shu shu aristonlarning bari uni moysha deya boshlashdi o'rmonga daraxt kesgani borishganida abdulatif uni o'limdan saqlab qolgandi to'g'rog'i xudo saqlagan abdulatif esa sababchi u moyshaning qo'lidan ushlab tortdi aks holda daraxt uning ustiga tushardi o'zi qochib qololmadi churlayotganida xayoli ko'zi boshqa yoqda edi shu shu moishaning abdullatifga mehri oshdi va o'zining noyob qobiliyatini o'rgatdi keyinchalik abdulatif tanish bilishlariga qulfni qanday mahorat bilan ochishini ko'rsatdiyu biroq biror joyda o'g'irlikka tushmadi qulf buzmadi ammo o'sha tanish bilishlari qulfbuzar degan laqabni ismining yoniga tirqab qo'yishdi abdulatif qulfbuzar u darvozani osonlik bilan ochdi va shu zahoti mashinada o'tirganlar yugurgancha arslonning uyiga kirib ketishdi hech kim yo'q edi yaqin ikki soatda birov bo'lmagan chunki choynakdagi choy sovuq gaz ishlamagan va hokazo firdavsning taxmini bo'yicha bu bo'lishi kerak edi ko'ngli aniq arslonnikida odam bor deb turgandi bitta ayol va erkak ularning har ikkisi ham arslonga yo'l yo'riq ko'rsatadi erkakni tushunsa bo'ladi lekin ayol jinoiy to'da orasida nima qilib yuribdi to'xta o'sha ayol arslonning onasi bo'lsachi unda nega hech kim tanimaydi biznikilar mukammal ishlashmayapti bunaqada qoqilib qolishimiz hech gap emas amaki dedi firdavs mirazizga bir ikkita idishni sindiraylik arslonboy qidirib kelganimizni bilsin xat ham qoldirish kerak deya qo'shimcha qildi abduvali xat bo'lmaydi u bir kun kelib hujjatga aylanishi mumkin firdavs aytganday oshxonadagi idishlarni sindiringlar mebelning ham eshigini buzinglar birorta ham qimmatbaho narsaga teginmanglar dedi miraziz yigitlar shu zahoti ishga kirishdi bir zumda hamma yoqni jangir jungur ovozi bosib ketdi ular ketishdi uyga borgandan keyin ham firdavsning yuraginig tafti bosilmasdi ichidan bir nima yuqorilab tomog'iga tiqilganday tuyulaverardi yolg'iz edi yonidagilarning hammasi qahvaxonaga ketishgandi agar arslon uydagi ahvolni ko'rsa shubhasiz qahvaxonaga shotirlari bilan birga borishi hisob kitoblashishini taxmin qilishdi ammo firdavs ular bilan birga ketmadi men sal kechroq boraman dedi aslida esa yolg'iz qolishni ichidagi hayajonni bosib olishni istayotgandi yana u kitoblarda shoshma shosharlik va g'azab bilan qilingan ishning tagi puch bo'lishini o'qigandi ana shunga ham amal qildi lekin uyda baribir u yolg'iz emasdi singlisi mohina va ruxshona bor edi ular ham o'z hayollari bilan band bo'lishib bir og'iz ham so'z aytmay o'tirishardi mavzuna firdavsning hovlida yurganini ko'rdiyu darrov tashqariga chiqdi qarasaki firdavs tushkun kayfiyatda jilmaydi va bir bir qadam bosib yoniga kelib qo'rqitmoqchi bo'ldi ammo o'xshamadi firdavs qizga qarab qo'ydi qaytanga o'zi cho'chib tushdida qiqirlab kuldi nima gap tinchlikmi so'radi hayron bo'lgan firdavs qo'rqitmoqchi edim bo'lmadi siz ham meni ko'rib qolavermangda odam ham shunchalik sergak bo'ladimi men hech baloga tushunmayapman chunki xayolingiz anavi qizda qaysi keling o'zingizni gullikka solmang mening ko'z oldimda xiring-xiring qilganingizchi darrov eschangizdan chiqib ketdimi firdavs miyg'ida kuldi boshini saraksarak qildi hoy qizcha kim haqida gapiryapsiz nega mening boshimni qodiryapsiz siz qaysi qiz bilan qachon gaplashishingizni bir ko'z oldingizga keltirib ko'ring shulardan nechtasini men ko'rganman guvoh bo'lganman mavzuna siz juda ham aqlli go'zal va zirak qizsiz menga ishonmasangiz yana oynaga qarang o'zingizga o'zingiz shunday savol berib ko'ringchi endi bitta choy olib kelib bering yangi damlash shart emas stolning ustidagi choynak to'la shundan bir piyola quyasizda menga olib kelib berasiz aytgancha qilayotgan ishingizni mohina bilan ayangiz ko'radi nima gap deya so'rashadi siz ularga sovuq choy ichgingiz kelayotganini ayting aniq tiniq dona dona gapiring chalg'ib ketmang tag'in voy tavba qildim men sizni bunchalik gapdon deb o'ylamagan edim bitta begona qizning kim ekanini bilishim uchun aylanib aylanib gapir gaplaringiz -gap buyruq bo'ldi qoldi hozir men sizga o'sha choynakni o'zini olib kelamandaaiaia mavzuni ich ichidan xursand edi chunki firdavsning xayolini bo'lib yubordi u bir muddatda bo'lsin boshini qotirayotgan narsasini unutdi chalg'idi firdavs yerga oyoqlarini chalishtirib o'tirdi ikkala qo'lini oyoqlariga tiradi kaftlari bilan iyagini ko'tardi mavzuna chiqib qarasa ahvol boshqacha sal indamasa firdavs tag'in qayg'uga botadi dasturxonni oldingizmi yozaymi dedi qiz kulib dasturxon ha o'tirishga qulay ekan men hozir deya mavzuna chopqillab uyga kirib ketdi va zum o'tmay mahina bilan onasini yetaklab chiqdi ana de firdavsni ko'rsatdi boyagi qizni deb shu kuyga tushib o'tiribdi firdavs mavzunaga o'girilib qaradi qanaqa qiz boyadan beri qayerdagi qizni deb shoshmang shoshmang deya mavzuna yugurib uning yoniga keldida cho'kkalab o'tirdi sochini sariqqa bo'yab olgan tirnoqlari uzun shim kiyadi sumkachasi oppoq sizdan oldingi sevgilisi olib bergan bir marta irjayib tirjaygani uchun firdavs mohina bilan ruhshona xolasiga qaradi sizlar balki tushuntirib berasizlar negadir halidan beri qandaydir qizni aytib boshimni qodiryapti